Barcha birdek zerikkan qish fasli va nihoyat o'z nihoyasiga yetmoqda. Sababi biz fevral oyining o'rtasiga yetib keldik. Assalomu alaykum. Bilasiz, fevral oyining ikkinchi haftasidan boshlab erta bahor boshlanadi va erta bahorda barcha bog'bonlar harakatga kirishadi. Qanday deysizmi? Albatta o'zlarining bog'laridagi o'simliklarga shakl berish, ularni bahorga tayyorlash, shu bilan bir qatorda bog'da ekiladigan turli xil gulli kompozitsiyalar va mazali o'simliklardan hosil qilinadigan kompozitsiyalarni loyihalarini ishlab chiqishni boshlashadi. Va aynan bu paytda barcha soha mutaxassislari sizga erta bahorda bog'ingizni qanday to'g'ri tayyorlash haqidagi maslahatlarni berib borishadi. Va men ham an'anaga sodiq qolgan holda aynan erta bahorda amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar va mutlaqo ushbu mavsumda kesish mumkin bo'lmagan manzarali o'simliklar haqida ma'lumot berib o'taman. Videoni boshlashdan avval siz mening videolarimni endi ko'rayotgan bo'lsangiz, albatta podpiska tugmasini bosib qo'yishingizni eslatib o'tmoqchiman. Sababi ilmga asoslangan faktlar va tajribaga asoslangan ma'lumotlar aynan shu blokda. Demak, bugungi videoda sizlar bilan erta bahorda kesishi mutlaqo taqiqlanadigan manzarali o'simliklar haqida gaplashamiz. Erta bahor mavsumida bog'da amalga oshiradigan ishlaringiz o'simlikning bahor mavsumida chiroyli gullashi va estetik jozibador bo'lishi va yil davomida siz istagandek serhosil bo'lishi uchun muhim bosqich hisoblanadi. Aynan fevralning 3-haftasidan boshlab siz bog'ingizdagi manzarali va mevali o'simliklaringizni sanitar tozalashdan o'tkazishingiz, ya'ni bunda ortiqcha shoxlari, teskari qiyshiq o'sgan shoxlari, qurigan shoxlarini kesish orqali o'simligingizda sanitar tozalovni amalga oshirasiz. Bu esa o'simlikni ortiqcha yukdan xalos etadi va qarabsizki, o'simlik chiroyli gullaydi va siz istagandek hosil beradi. Shu bilan bir qatorda qish mavsumida daraxt po'stlog'i, uni tagiga to'kilgan barglar ostida hayot saqlab qolgan zararkunanda hasharotlarga qarshi insektitsidlar qo'llash orqali o'simliklarga hasharotlar tomonidan keladigan salbiy hodisalarni oldini olgan bo'ladi. Salbiy bakteriya va zamburug'lik kasalliklarni oldini olish uchun fungitsidlardan foydalanish samara beradi. Agar bog'ingizda topiariya asosida vujudga kelgan o'simliklar bo'ladigan bo'lsa, ularga shakl berish va ularni sanitar tozalash uchun ham erta bahor ayni mavrida hisoblanadi. Sababi erta bahor kelishi bilan vegetatsiya jarayoni rivojlanishi sizning topiariy san'at usulida vujudga kelgan igna bargli yoki doimiy yashil o'simliklaringizni shakliga salbiy ta'sir etishi mumkin. Qanday deydigan bo'lsak, bahorda esadigan turli xil shamollar, yomg'irli mavsumlar o'simliklarning shoxlariga salbiy ta'sir yetkazishi mumkin. Shu sababli aynan shu vaqtda o'simliklaringizga shakl bersangiz, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Agar siz bog'ingizda hosil beruvchi yoki mevali bo'lgan o'simliklarni parvarishlayotgan bo'lsangiz, organik o'g'itlardan foydalanish eng samarali usullardan biri hisoblanadi. Biroq organik o'g'itlarning o'ta yuqori ishqorlik darajasi o'simliklarning ildizlariga ta'sir qilishi mumkin. Shu sababli aynan hozirgi yog'ingarchilik avjiga chiqqan mavsumda siz organik o'g'itlarni chirigan, diqqat eting, chirigan holatdagi organik o'g'itlardan bir ozgina o'simliklaringizga berishingiz mumkin. Bilasiz, O'zbekiston arid iqlimli mamlakat hisoblanadi va O'zbekistonning turli xil viloyatlarida bog' ishlari turli xil mavsumda boshlanadi. Janubiy viloyatlarimizda bahor ertaroq kelishi va u yerdagi yog'ingarchilik nisbatan kamligi tufayli o'simliklarni aynan bahor mavsumiga tayyorlash ertaroq boshlanadi. G'arbiy viloyatlarimiz, ya'ni Xorazm, Navoiy, Buxoro va Qoraqalpog'iston kabi qismlarimizda o'simliklaringizni bahor mavsumiga tayyorlashingiz biroz kechikishi mumkin. Yerdagi ob-havo biroz salqinligi tufayli bu vaqt biroz surilishi mumkin. Eng yaxshisi siz o'zingizning viloyatingiz iqlimiga qarab turib bog' ishlarini boshlashingizni tavsiya qilaman va shu o'rinda qimmatli ma'lumot aytib ketaman. Agar siz o'simliklaringizga shakl berish, ularni qirqishga otlangan bo'lsangiz, kechki vaqtda -5 darajadan past bo'lmagan holatdagina o'simliklaringizni qirqishingiz mumkin. Agar -5 dan sovuq bo'lib ketadigan bo'lsa, o'simliklarni qirqilgan qismida sovuq urish xavfi yuqorilashishi mumkin. O'simliklarni qirqish, shakl berish, sanitar tozalashdan o'tkazish juda yaxshi. Lekin shunaqangi manzarali o'simliklar borki, ularni aynan erta bahor mavsumida qirqish, shakl berish mutlaqo ruxsat etilmaydi. Sababi ular o'tgan yilgi navdalaridan kurtak beradi va o'tgan yilgi navdalaridan gul beradi. Hozir bo'lsa sizlar bilan aynan shunaqangi o'simliklar bilan tanishamiz. Demak, eng birinchisi bu mening va sizning eng sevimli bo'lgan makrofilla, ya'ni soya gortenziyalari. Soya gortenziyalari o'zlarining o'tgan yilgi navdalaridan gul berishi bilan ommaga tanilgan injiqroq bo'lgan o'simliklardan biri hisoblanadi. Biroq ushbu o'simliklarni ham tilini topsangiz, to'g'ri parvarish qilsangiz, bog'ingizda ularni chiroyli va noodatiy gullarini doim kuzatasiz. Umuman olganda makrofilla gortenziyalarining 80% dan yuqorisi
aynan o'tgan yilgi navdalardan gullaydi. Faqatgina Endless Summer, ya'ni Вечное лето nomi bilan tanilgan gortenziyalar ham yangi ham o'tgan yilgi navdalardan gullayveradi. Meni qo'limda turgani bu Mirey navli makrofila gortenziyasi hisoblanadi va aynan Mirey gortenziyalari o'zlarining o'tgan yilgi navdalaridan gullaydi. Shu sababli ushbu gortenziya navlarini siz bog'ingizga ekkan bo'lsangiz, ularni shoxlarini mana shunday qilib kesib tashlashga shoshilmang. Sababi agar shunaqangi kichkina qilib kesib tashlaydigan bo'lsangiz, yana bu yil gullarini ko'ra olmaysiz va gullash davri bir yilga yana cho'zilishi mumkin. Qanday holatda turgan bo'lsa, aynan shu holatda saqlab qoling. Faqatgina ortiqcha qurigan yoki noto'g'ri o'sgan shoxlarni kesib tashlashingiz mumkin. Misol tariqasida shuni ko'rishim mumkinki, sizni bog'ingizdagi makrofila gortenziyalari ham erta bahor mavsumida mana shunaqangi juda ham chigal shoxlarga ega bo'lib qoladi. Bu bilan sizni ko'nglingizni, dilingizni g'ajlashi mumkin. Ya'ni joyini juda ham ko'p egallab olishi va shoxlarning noto'g'ri o'sishi orqali siz ushbu o'simlik qiynalyapti degan bir xulosaga kelishingiz mumkin. Aslida esa unday emas. Agar sizni ham bog'ingizda makrofila gortenziyalar bo'ladigan bo'lsa, ularni asosiy mana shunaqangi shoxlarni, ya'ni kurtaklayotgan shoxlarni saqlab qolishingizni tavsiya qilaman. Faqatgina mana shunaqangi ortiqcha o'sgan, qiyshiq bo'lib o'sgan shoxlari va o'tgan yildan qaytib ko'karmagan shoxlari bo'ladigan bo'lsa, aynan shularni kesib tashlashingizni tavsiya qilaman. Navbatdagi go'zallik esa Vegella. Bilamizki, Vegella o'simliklari erta bahorda o'zini anorga o'xshash gullari bilan ko'zimizni quvontiradi. Vegellalar asosan ikkita katta turkum, ya'ni oddiy vegellalar va doimo gullovchi vegellalarga bo'linadi. Oddiy vegellalar o'rtacha 3-4 yilda gullashni boshlaydi. Doimiy gullovchi vegellalar bo'lsa kichkinaligidan boshlab gullaydi. Lekin ham oddiy ham doimiy gullovchi vegellalarni erta bahorda kesish mutlaqo tavsiya etilmaydi. Nimaga? Sababi bular erta bahorda gullaganligi tufayli aynan gul kurtaklari allaqachon shoxlarda rivojlangan bo'ladi. Agar bilmasdan kesib qo'yadigan bo'lsangiz, bu yil bularning gullarini mutlaqo ko'rmaysiz. Natijada generatsiya, ya'ni gullash jarayoni yana bir yilga cho'ziladi. Navbatdagi go'zallik ham erta bahorda bizni ko'zimizni quvnatadigan nastarin, ya'ni Syringa vulgaris. Nastarin o'simliklari erta bahorda chiroyli gullashi va o'zidan keladigan noodatiy ifora bilan barcha bog'sevarlarning dilidan chuqur joy egallagan. Ayniqsa adalarimiz, oylarimiz, buvi dodalarimiz juda ham yaxshi ko'rishadi. Nastarin o'simliklari ham bahor mavsumiga mana shunaqangi o'zini turli xil shoxlarini har xil joyga o'sib ketganligi bilan, tarvaqaylab o'sganligi bilan bizning dilimizni xira qilishi mumkin. Lekin ularni ham erta bahor mavsumida kesish mutlaqo tavsiya etilmaydi. Sababi bilib turganingizdek, erta mavsumda chiroyli gullashi va sizga yoqtiradigan iforni berishi uchun ularni gullab bo'lgandan keyin kesish tavsiya etiladi. Va navbatdagi tanishtirmoqchi bo'lgan o'simligim mening ham eng sevimli o'simligim, bu ham gulimdan biri hisoblanadi va u o'zini noodatiy turlari, navlari bilan meni yanada o'ziga maftun aylaydi. Ya'ni qanaqa? Ko'rib turganingizdek, qish bo'lishiga qaramasdan o'zini bargini ham to'kmaydi. Aslida bo'lsa, botanik tavsifiga qaraydigan bo'lsak, aynan bu o'simlik qish mavsumida bargini to'kadi. Ya'ni bu forzitsiya o'simliklari. Tez orada aynan siz ko'rib turgan ola-bula sariq tusdagi barglar orasidan sap-sariq gullar chiqishni boshlaydi. Ushbu gullar sizni ko'zingizni juda ham quvontiradi va ayniqsa forzitsiya o'simligi o'zini sap-sariq gullar bilan sizni bog'ingizdagi qish manzarasini yo'qotishga va juda ham chiroyli, yorqin aksent berishni boshlaydi. Va albatta siz turganingizdek, forzitsiya o'simligini gullash ham aynan bahor mavsumiga to'g'ri kelganligi sababli ularni ham aynan fevral oyida erta bahor mavsumida toki gullab tugamagunicha kesish tavsiya etilmaydi. Agar ularni muddatdan oldin kesib qo'yadigan bo'lsangiz, shoxlari juda ham chiroyli o'sishi mumkin, lekin gullari kamayib ketadi. Ya'ni mutlaqo yo'q bo'lib ketmaydi. Gullari kamayib ketib, to'liq gullashini yana bir yildan keyin kuzatish imkoniyatiga ega bo'lib qolasiz. Yuqorida sanab o'tgan manzarali o'simliklardan birini bo'lsam o'z bog'ingizga ekkan bo'lsangiz, siz bog'bonlar orasidagi eng boy bog'bonlardan biri ekansiz. Sababi ularning noodatiy gullarini faqatgina yilda bir marta ko'rish imkoni mavjud. Agar siz bog'ingizga shu o'simliklarni ekib, hali ham gullata olmayotgan bo'lsangiz, o'ylaymanki, bugungi bergan ma'lumotim sizga foydali bo'ldi. Bundan keyin o'zingiz bog'ingizdagi o'simliklarni, aynan mana shu manzarali o'simliklarni to'g'ri parvarishlashni boshlaysiz degan umiddaman. Siz bahorda kesib bo'lmaydigan yana qanday o'simliklarni bilasiz? Videoning izoh qismida yozib qoldiring. Agar video sizga manzur kelgan bo'lsa, videoga like bosing va o'zingizning eng yaqin bog'bon do'stingiz bilan ushbu videoni ulashib qo'yish esingizdan chiqmasin. Men esa videoning shu qismida sizlar bilan xayrlashaman. So'ng so'z o'rnida shuni aytib o'tishim kerakki, har fasl ichra bahor go'zaldir va aynan bahorni go'zal qilgan uning betakror gullaridir.
va bahor gullarini siz Zahiriddin Flowers'dan topasiz.